بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الله سبحانه وتعالى حمد پیغمبرمز صلى الله عليه Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlarımız bulsun. Uzatnin sahabelerden Hak Ta'ala özü razı bugün bulsun. Zaten Allah subhanahu ve ta'ala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge sahaba buluşlik bahtını nasip kılgen zatlardan özü razı bugünligini Kur'an-ı Kerim'de ilan kılgen. Allah razı bulgen zatlarge irgeşken ularning yo'llarida ta qiyomatga qadar islom shiorini baland ko'targan, iymonlari uchun dunyolarini, dunyolari uchun oxiratlarini qurbon qilmaydigan, Alloh subhanahu va taoloning roziligi uchun yashaydigan zotlarga Allohning nusrati, najoti va rahmati bo'lsin. Navbatdagi suhbatimiz biroz savol javob ruknida bo'ladi. Internet sal o'ynaydiganroq joy shekillik qotib bir ishlayapti. Hozir yaxshi ishlayapti. Yaxshi ishlab davom etsin. Savol javoblar ruknida bu Telegram botimizga savollar kelgan. Shulardan bittasini ba'zilarini o'qiymiz. Yoddan o'qiyman, ikkinchi telefonim yo'q. Hali ko'rgan edim. O'sha savollardan birida aytayaptilarki, Firdavs degan nom bilanmi shunaqa savol berganlar. Toshkentlik, vodiylik, vohalik, qishloqi, shaharlik degan tushunchalar ko'paygan, urchigan paytlardamiz ko'p joyga nisbatan odamlar munosabat bildirdi. Har turli gaplarni shu doiraga qo'shishadi. Shu qanday shariatda qanday bunga narsaga e'tibor beriladi degan savolni berdilar, bergan ekanlar. To'g'ri mavzu bu islom dini e'tiqodi nuqtai nazaridan salbiy tanqid qilingan sifatlardan biri hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam dan Jubayr ibn Mut'im radiyallohu anhu rivoyat qilganlar, Abu Dovudda qilingan rivoyat, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man da'a ila asabiyatin falaysa minna" deydilar. Ya'ni "Man qatala ala asabiyatin falaysa minna" shunga o'xshash bir qancha turuqlarda hadislarni rivoyatlari kelgan. Ya'ni kim deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam asabiyalikka chaqirsa, asabiyalik yo'lida urushsa bizdan emas deyaptilar. Ovoz past bo'lyaptimi? Joyimni o'zgartiraman. Qandoq qilsak bo'larkin? Biroz antenna o'ynayapti-da. Bismillah. Masjiddaman. Yoqib o'tib oldik. Ya'ni hadis sharifda kim asabiy illahi va inna ilayhi rajiun. Qotiyapti biroz internetimiz, nima bo'lyapti? Asabiyalik nima? Asaba o'zi arab tilida eng yaqin narsaga aytiladi. Masalan, kiyim ni masalan sallani o'rab olishligini ham boshqa o'rab olingan narsani ham asaba deydi arablar.
boshga o'ralgan amomani, ya'ni sallani bir ma'noda asaba deydi. Boshga o'radi, o'ragan narsa, eng yaqin narsa. Bu lug'atda, istilohda millatchilik, shaharchilik, qishloqchilik, zemliyakchilik, o'zini tarafdori, o'ziga qarindosh, o'ziga yaqinni tarafini olaverish, nima bo'lsa ham o'zingnikini tarafini olaver degan tushunchalar asabiyya tushunchalari hisoblanadi. Arab tilidagi asabiyya bizda asab ma'nosi emas. Bu islom shariati nuqtai nazaridan tanqid qilingan mavzu. Millatchilik bu tanqid qilingan mavzu. Buni Aliyul Qori Mushkot Masobihda kelgan shunga o'xshagan hadislarni sharhida aytgan ekanlarki, man da'a ila asabiyatin degan hadisni ma'nosi kim o'sha millatchilik atrofida yig'ilishlikka, to'planishlikka da'vat qilsa, bu bizdan emas, musulmonlardan emas degan ma'noni ifoda qilar ekan. U qanday bo'ladi? Masalan deylik, shaharda yashayotgan odamlar shaharda yashayapsanmi, nima bo'lsa ham, botil bo'lsa ham, yo'li noto'g'ri bo'lsa ham shaharlikning tarafini olaver. Shaharlikdan taraf bo'lib turaver. Shaharlikning yonini olaver, qishloqdan kelganlarni hammasini ustidan zulm qilish, aldash, pulini olib qo'yish, xullas unga nisbatan noto'g'ri munosabatda bo'lish ma'nolarida o'zini shaharligini, o'zini millatdoshini tarafini olib turaverishlikni shariat tanqid qiladi. Xuddi shu holat, ya'ni faqat o'zingnikini tarafini olgin, begonaga qarshi turgin, agar o'zingniki botil yo'lda bo'lsa ham o'zingnikining tarafini olavergin degan tushuncha aslan johiliyat davridan bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam arablarda Makka mukarramada payg'ambarlik risolatini olib kelganlarida qavmiyatchilik bor edi. Biz Qurayshdanmiz, biz Bani Hoshimdanmiz, biz Bani Fulondanmiz degan faxrlanish tuyg'usi arablar ichida tarqalgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu tuyg'uni, bu tushunchalarni botil tushunchalar ekanligini hadis shariflar bilan, Qur'oni Karim oyatlari bilan kelib tanqid qildilar. Haq tarafda bo'lishlikka da'vat qildilar. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, hatto o'zingizni eng yaqin qarindoshingizga bo'lsa ham, uning zarariga bo'lsa ham guvohlik berishlik taqozo qilib qolsa, guvohlik berishlikka chaqirishligini Qur'oni Karim oyatlarida keldi. Bu mavzular islom shariati nuqtai nazaridan ilk mavzuga, ilk odamlarning birlashishi mumkin bo'lgan asl manhaj aqida ekanligini sobit qilishlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu ta'limotlarni berdilar. Ha, inson zoti aqidada, sof aqidaning atrofida jamlanishi mumkin xolos. Boshqa tushunchalar bilan insonlarni haqiqiy ma'noda jamlab bo'lmaydi. Misol uchun o'zbek mentaliteti qirg'iz mentalitetiga, qirg'iz mentaliteti tojik mentalitetiga, ingliz nemisga, nemis fransuzga ko'p narsalarda muvofiq kelmaydi. U ma'qul degan tushunchani bunisi ma'qul demasligi mumkin. Bu millatchilik, qavmiyatchilik tushunchalari insonlarni mezonlarini shaxsan o'zlari o'rnatib olishlariga to'g'ri kelib qoladi. Nemischa qarash, o'zbekcha qarash, arabcha qarash, fransuzcha qarash, dunyo qarashlar yuzaga chiqadi. Va hatto bu narsaga insonlarni ixtiyorini o'z qo'llariga berib qo'yilsa, yer yuzida 7 milliard odam bo'lsa, 7 milliard taroziga, 7 milliard odamlarning shaxsiy tushunchalariga ehtiyoj tug'ilib qoladi. Qanday qilib jamlaymiz? Jamlab bo'lmaydi. Mana shuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilohiy ta'limot orqali kelib aytilarki, "Va'tasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu." Allohning arqonini mahkam ushlanglar, tafriqa qilib ketmanglar. Allohning arqoni bu Qur'oni Karim.
Qur'oni Karim, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflari va bu ikki asl ilohiy manbadan shart shurutlariga asosdan kelib chiqqan ulamolarning qavullari. Bugunga qadar, qiyomatga qadar boradigan ahli sunna val jamoaning aqida manhaji. Mana shu manhajda birlashish islom shariatining asl maqsadlari hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunga urg'u berardilar. Allohning arqoni atrofida jamlanishlikka buyurardilar. Vala taxtalifu, ixtilof qilmanglar derdilar. Fataxtalifu qulubukum, qalblaringlar ixtilof bo'lib qoladi. Hatto namozdagi safda o'zaro ixtilof qilmaslikka buyurardilar. Yelkalar yelkalarga jips turishligiga buyurardilar. Bunga o'xshagan mavzularga qattiq urg'u berganlaridan sahobalarning tushunchalarida kim bo'lishdan qat'iy nazar haqqa, mazlumga haqqi yeyilayotgan, unga zulm qilinayotgan odamga yordam berishlik tushunchasi shakllandi. Sahobalar shunday tarbiya topishdi. Nima bo'lgan taqdirda ham haq tarafda tura bilishdi. Arablarning eski qadimdan ishlatib kelgan maqollari bor edi. Unsur axoka zoliman au mazluman. Birodaringa yordam beraver, u zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham birodaringa yordam ber degan tushuncha bor edi arablarda. Mana shu tushunchani Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vahiy ta'limoti bilan botil qildilar. Odamlar bu kalimani endi maqol sifatida, hayotlarining asosi sifatida ishlatib yurgan odamlar islom ta'limotlarini qabul qilgandan keyin iymonlariga bu kalima to'g'ri kelmaganligi uchun bu maqolni tashlashdi. Sahobalar shunda qildi. Iymon keltirganlaridan keyin la ilaha illalloh kalimasini talaffuz qilganlaridan keyin bu kalima taqozo qiladigan amallarga o'sha zahoti kirishishar edi. Ular la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'yib, uning ortidan xohlagan ishni qilib yuraverishlik bu nifoq alomati ekanligini bilishardi. Hatto Makka mushriklari arab tilini biladigan, arab saliqasida katta bo'lgan, ona tili arab bo'lgan odamlar, mushriklar la ilaha illalloh kalimasini aytmaslik uchun Rasululloh bilan mujodala qilishdi. Hatto bu yo'lda vafot topishdi. Nima uchun? Chunki la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'ygandan keyin u taqozo qiladigan amallarni bajarish kerak edi. La ilaha illalloh kalimasi taqozo qiladigan amallarga labbay deb bo'yin sinish kerak edi. Buni bilishardi. Shuning uchun aytishmadi. Kun o'tib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga hijrat qildilar. Sahobalar ham Madinaga hijrat qilishdi. Madinaga kelganlarida musulmon ummati ikki xil nom bilan, ya'ni o'sha milliy qadriyatlar deymiz bizda, milliy atamalar bilan ikki xil nomlana boshladi. Muhojirlar, ansorlar. Milliy atama deganda biroz men qo'porroq o'xshatish qildim. Bu islomning odamlarga qo'ygan ularning faoliyatidan kelib chiqqan atama edi. Makkadan hijrat qilib borgan musulmonlar muhojirlar deb nomlardi. Bu muhojirlarga uyini bergan, joyini bergan, molini bergan, amniyat, xotirjamlik bergan, yordam bergan sahobalarga ansorlar deyilardi. Ansor va muhojirlar orasida bir kun janjal chiqdi. Ikki xil rivoyati bor ekan. Bitta rivoyatida ansor sahobaning birlarining orqalariga bittasi hazillashib urdi. Bu bizda ham bor, hazil huzul qiladi, yoshlar o'rtasida ko'proq bo'ladi. Hazildan har xil narsa chiqib ketishligiga bitta dalil bu. Hazillashib orqasiga shappata urdi. Urganda haligi kaltak yegan muhojir yallal muhojirin dedi. Oy, bormisan muhojir, qayerdasan, kel dedi. 4-5 ta odam yugurib keldi muhojirlardan.
Shunda haligi ansor sahobalardan o'sha hazillashgan sahoba yalal ansor dedi. Ey ansoriylar dedi. Ansoriylardan bir qanchasi yugurib keldi. Bu gapni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshitganlarida bunday kalima bilan bir-biringlarga xitob qilmanglar dedilar. Man da'a ila asabiyatin falaysa minna dedilar. Kim asabiyalikka, kim millatchilikka ya'ni kim qavmiyatchilikka da'vat qilsa botil yo'lda bizdan emas dedilar. Va shu hadisning davomida aytdilarki, unsur axoka zoliman au mazluman dedilar. Birodaringa yordam ber, agar u birodaring zolim bo'lsa ham, mazlum bo'lsa ham dedilar. Sahobalarning tushunchalarida biroz g'alatilik yuzaga chiqdi. Bu gap Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak og'izlaridan chiqayotganligi va bu gapni bir qancha yil avval millatchilik asosida ishlatib yurgan sahobalar bu gap Rasulullohdan chiqqanligi uchun hayron bo'lib qolishdi. Ey Allohning rasuli, zolimga ham mazlumga ham yordam beraver, birodaringa yordam beraver, o'zingnikiga yordam beraver degan kalimaki bu. Biz bunga amal qilmay qo'ygan edik. Qanaqa bo'ldi deyishdi. Ha, sahobalarda iymonning samimiyati shu qadar edi. Ular butun boshli hayotlarida o'zlariga qoida qilib olgan maqollariga endi amal qilmay qo'yishgan ediki, hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytsalar ham ajablanishdi. Kayfa ya Rasululloh deyishdi, qanday deyishdi. Mazlumga-ku yordam beramiz, mazlumga yordam berish tushundik. Lekin zolim birodarimizga qanday yordam beramiz deyishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mazlumga yordam berish sizlar tushungandek, zolimga esa uni zulmdan to'xtatishlik bilan yordam berasizlar dedilar. Mana shu millatchilikning asl ma'noda haq yo'lga xizmat qildirishlikka Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavsiya berdilar, tushuntirdilar. Avvallari butun boshli millat o'laroq millatchilikka amal qilib kelayotgan iymon keltirgandan keyin bu millatchilikka amal qilmasdan uning maqollarini ishlatishni ham tark qilgan sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tushuntirishlari bilan bu unsur axoka zoliman au mazluman hadisini to'g'ri ma'nosini tushunishdi. Va mazlumga yordam berish uning tarafida turib zolimdan haqqini olib berish bilan bo'lsa, zolim birodarimiz zolim bo'lishi ham mumkinligi, zolim bo'lsa ham kofir bo'lmasligi mumkinligi, endi u zolimga yordam uni zulmidan to'xtatish ekanligini tushunib olishdi. Shaharlikman qishloqliklar undoq, qishloqlikman shaharliklar mundoq, o'zbekman undoq, qirg'izstan undoq, tojiksan bundoq, bular barchasi jaholat, johiliyat amallaridandir. Kim shu millatchilikka botil asosda chaqiradigan bo'lsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u bizdan emas deyaptilar. Bunga juda qattiq e'tibor berishimiz kerak. Turli xil nomlarni nomlab oladigan, kelgindi deb nomlab oladi, yoki avatar deb nomlaydi, yoki shaharlik olibdi deb nomlaydi, yoki Surxondaryoni boshqacha, Xorazmni boshqacha, Qoraqalpog'ni boshqacha terminlar bilan atab pastga urushga urinish, nima bo'lganda ham unga qarshi turib o'zimizni tarafimizni olamiz deb botiliga yordam qilish islom tanqid qilgan salbiy sifatlardan hisoblanadi. Biz shunday bir tabiatda, shunday bir jamiyatda bo'lishimiz kerakki, agar Afrikaning bir burchagida qora tanli inson musulmon bo'lib la ilaha illalloh desa, o'sha bizning birodarimiz bo'la olish kerak. Bizning jonimizdan, bizning qonimizdan, bizning nasabimizdan bo'lib turib, Alloh va rasuliga isyon qiladigan odamlarga nisbatan biz do'st bo'lmasligimiz kerak. Iymon mana shuni taqozo qiladi.
Mana shu bilan insonlar jamlanishi mumkin. Mezon bitta, ilohiy mezon. Alloh subhanahu va taolo o'rtaga qo'ygan mezon. Bu mezon kimgadir ko'p ishlab, kimnidir haqqini ko'p yeb qo'ymaydi. Bu mezonga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Fatima onamiz haqlarida aytgan hadis amalda. Allohga qasamki, nafsim qo'lida bo'lgan zot Allohga qasamki, Fatima o'g'rilik qilsa qo'lini kesaman deganlar. Tanish bilishlik o'zini qavmiyatchiligi, millatchilik tushunchalarini islom barbod qildi. Islom bunday tushunchalarni oyoq ostiga oldi. Haq tarafda turishlik, nima bo'lgan taqdirda ham haqning tarafida turishlikka buyurdi. O'sha haqning tarafida turishlik zolimga yordam berish ma'nosida uning zulmini to'xtatishlik bilan bo'lishligini tushuntirdi. Bu o'sha millatchilik to'g'risidagi ba'zi tushunchalar hali ham xalqlar ichida borligi, iymon tushunchalari, islom tushunchalarini biroz zaif nuqtaga kelgan paytida qavmiyatchilik, millatchilik tushunchalari sahnaga chiqishligini xavotir bilan berilgan savol edi. Bunga qisqaroq bir javob berib o'taylik dedik. Alloh subhanahu va taolo bizlarni iymon atrofida jamlanishligimizni o'zi nasib qilsin. Yana birlari savol beribdilar. Mehribon bilan Munis degan ismni ma'nolarini so'rabdilar. Munis yoki Munisa ayol kishiga qo'yiladi. Mehribon bu ham bir ism. Buni mehribon bu Allohning sifati debdilar. Alloh subhanahu va taoloning asmoi sifatlarida mehribon degan sifat yo'q. Bu endi forsiy o'zi mehrlik degan ma'nolarni bildiradi, tarjimat ma'nosida. Alloh subhanahu va taoloning Ar-Rahman, Ar-Rahim sifatlari bor, asmoi sifatlarda bor bu. Mehribon, mehrlik, o'sha Rahim, Rahmon sifatlariga aloqador ma'noni ifoda qiladi. Lekin to'la u ma'noni bermasa-da shu ma'nolarga yaqin ma'noni beradi. Munis bu ulfat degani. Uns, ulfat ma'nolarini bildiradi. Munisa ulfat, ulfatoy. Bizni o'zbek tilimizda ulfatoy deb ham qo'yadi ba'zilar qizlarining nomini. Nima ma'noda bu ismlarni qo'ysa bo'ladi desa, Alloh subhanahu va taoloning rahmatiga uns, ulfat. Alloh subhanahu va taoloning do'stlariga uns, ulfat. Alloh subhanahu va taoloning mag'firatiga uns, ulfat ma'nolarida qo'ysa bo'ladi. Va so'rabdilar, shu ismlarni qo'ysa odamga og'ir keladi deyishadi ba'zilar. Ismni insonga og'ir kelishi to'g'risida nima deysiz debdilar. Islom shariatida falon ismning falonchilarga og'ir keladi degan gap yo'q. Ismlardan yaxshilik umid qilish bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shumlanishdan qaytarganlar, lekin faol olishlikni, faal deydi arab tilidagi faal. Bizni fol emas, mana pol billarni fol emas. Arab tilida faal degan narsa bor. Bu yaxshilikka yo'yish. Bir ishni qilishda o'sha ishning ishtirokchilarining nomiga qarab ishni yaxshilikka yo'yish to'g'risida hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning amallari kelgan. Hudaybiya g'azotida ish juda og'irlashib, qiyinlashib, sulh masalasiga Amr ibn Suhayl ibn Amr radiyallohu anhu ni u paytda mushriklar tarafida bo'lganlar, mushriklar elchi qilib jo'natishgan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam kelyotgan kim deganlarida Suhayl ibn Amr deyishgan. Suhayl ibn Amr. Suhayl bu yengilcha degani, yengilcha. Amr ish. So'zdan, jumladan chiroyli ma'no chiqarib Rasululloh aytganlarki, idan sahalallohul amr deganlar. Unday bo'lsa, Alloh taolo bu ishni osonlashtirdi. Degan ma'noda ismga qarab faol olganlar, ya'ni yaxshi gumon olganlar. Ismga qarab yaxshi gumon olish uchun ism go'zal bo'lish kerak, chiroyli bo'lish kerak. Ba'zi o'rinlarda
ismlarga qarab odamlarga ish tavsiya qilar ekanlar. Bir joyga jo'natishdan oldin ismini so'rar ekanlar. Rivoyatlarda bor, muhim bir sariyaga yoki muhim bir xabarni yetkazishlik uchun odamlardan kim boradi deganlarida bir odam o'rnidan turgan. Oting nima deganlarida Juhal degan. Juhal degani ko'rshapalak degani. O'tir deganlar, sen bormaysan deganlar. Yana qaraganlarda bir kishi o'rnidan turgan. Oting nima deganda Aysh degan. Aysh degani yashasin degani. Bo'pti, sen borasan deganlar. Ismga qarab bittasiga borg'izmay, ikkinchisini borg'izyaptilar. Bu bor narsa, to'g'ri. Lekin bir ismni qo'ysa, o'sha ism insonga og'ir keladi degan tushunchalar, xususan shariat ruxsat bergan ismlarga bunday gaplarni tarqatishlik to'g'ri emas. Bu zimdan musulmon ismlarini odamlarga qo'ydirmaslik uchun qilinadigan harakatlarning bir debochasi. Muhammad deb ism qo'ysa og'ir kelarmish. Uni o'rniga boshqa ism qo'yish kerak ekan. Abdurrahmon deb qo'ysa bo'lmas ekan, Ahmad deb qo'ysa bo'lmas ekan degan gaplar, bular zimdan yurg'iziladigan provokatsiyalar. Ya'ni buni asosi juda katta harakat yo'qdir, lekin bunga o'xshagan narsalarni islom e'tiqodi, aqidasi susaygan jamiyatlarda bunga o'xshagan narsalar tarqaladi. Nima uchun Muhammad ismini qo'ysa og'ir keladi? Hech qanaqa og'ir kelmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ismlari. Ulamolar aytadiki, 4 ta farzand ko'rsang yoki nechta farzand ko'rsang yoki 4 ta farzand ko'rsang, ichida bitta Muhammad bo'lmasa ism haqqini ado qilmabsan deyishadi. Bu ulamolarning gaplari. Muhammad ismi shundaqa ko'payib ketsinki, Hazrat rahimahulloh aytardilar, men ikkinchi o'g'limni otini Muhammad Nur qo'yganimda Hazrat o'zlari qo'yib berganlar. Keyin bu birodarimiz bor, rahim berdi domlamiz. Shu kishi aqiqaga aytib keldilar. U kishi ham Muhammad Nur qo'ygan ekanlar o'g'illarini. Aqiqada o'tiribmiz, Hazrat o'tiribdilar, rahim berdi domlar. Ya'ni ko'pchilik bor. Shunda otini nima qo'ydingiz deganlarda Muhammad Nur dedilar. Rahmon berdi domlamiz, rahim berdi domlar. Muhammad Nur deganlarda menga qaradilar. Yaqindagina aqiqada men ham Muhammad Nur edim, meni anaqa ham. Ha, domlaning o'g'illarining ismidan bo'pti-da dedilar. Shunda keyin biroz latifa, latoyif gaplar bo'ldi. Shunda Hazrat aytdilarki, qo'yaveringlar, chaqirganda adashib ketaylik dedilar. Chaqirganda adashib ketaylik, ko'payib ketsin dedi. Ko'paysin dedilar. Muhammad ismi eng go'zal ismlardan. Nima uchun og'ir keladi u? Ism og'ir kelishi degan gap yo'q. Ismni noto'g'ri qo'yish to'g'ri emasligi haqida gap bor. Ismni noto'g'ri qo'yish dan qaytarilganmiz. Ism to'g'risida alohida to'xtalingan. Al asma tanzilu minas sama. Ismlar osmondan tushadi, kimga yoqsa o'sha ismni qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida har bir insonni ismi bilan chaqirtiradi. Ismlarimiz bilan chaqirilamiz. Dunyoni o'zida ham sizni ismingiz go'zal bo'lsa, ko'pchilik ichida falonchi deb chaqirilganda siz xursand bo'lishingiz bo'lsangiz, ota-onangizga rahmat aytishingiz kerak. Shunday go'zal ismni qo'ygan ota-onam Allohning mag'firatiga, rahmatiga noil bo'lsin deyishingiz kerak. Chunki inson o'zining ismini o'zi qo'ya olmaydi. Ya'ni tug'ilganda bunday qobiliyati yo'q. Unga ota-ona ism qo'yadi. Shuning uchun islom shariati ism qo'yishlikda ota-onani zimmasiga majburiyat yuklaydi. Ismini chiroyli qo'yasan deydi. Qur'ondan ta'lim berasan deydi. Shunga o'xshagan vazifalarni otaning zimmasiga yuklaydi. Ota o'sha ismni go'zal qo'yishligi uchun islom tushunchasi ta'limotidan xabardor bo'lish kerak. Ism og'ir kelar ekan, ko'p kasal bo'lyapti. U ismdan ko'rmang, kasal bo'lsa doktorga olib boring. Vitaminlarni joyida vaqtida bering. 2 yil emizdiring.
Bolani emizmeydi ko'pchilik. Nimaymiş? Qizlarni, ayollarni figurasi buzilarmış. Keyin bola kasal bo'ladi, sut emmeydi, bola kasal bo'ladi, vitamini yo'q. Nimaymiş? Muhammad ismi og'ir kelyapti shunga, kasal bo'lyapti. Sen emiz, oldin emiz u bolani yaxshilab. Vitaminini vaqtida ber. Kasal bo'lmaydi u. Boshqa muammoni boshqa muammoga sabab qilib ko'rsatmaslik kerak. Xo'p, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ismlar ichida eng ma'quli ma'ubida va hummit deganlar. Ibodat, bandalikka ishora qilib turadigan ismlar eng yaxshi ismlar va hamdga ishora qilib turadigan ismlar eng yaxshi ismlar. Bandalikka ishora qiladigan ismlar abd kalimasi bilan boshlanib, Allohning ism asmoi sifatlariga ulanganlari. Abdul Hay, Abdul Haq, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Bari. Shunga o'xshagan. Hummit kali hummitni sifati hamdga o'xshagan. Muhammad, Ahmad, Mahmud. Bunga o'xshagan ismlar chiroyli, go'zal ismlardan hisoblanadi. Demak, umumiy xulosa shu, ismlarning og'irligi yo'q. Agar chiroyli, go'zal ism qo'yilsa, u farzandning butun umrida o'sha ism bilan chaqiriladi. Va butun umrida shu ism bilan chaqirilganda bola ismidan faxr tuyadigan bo'lish kerak. Go'zal ism qo'yib qo'yish kerak. Ajibuji ismni qo'yib qo'ysangiz, ko'pchilik ichida chaqirilganda xijolat bo'lmaslik kerak bola. Ismini taniganda katta bo'lgan paytida ismini o'zgartirishlikka ehtiyoj tug'ilmaslik kerak. Undan tashqari qiyomat maydonida butun insoniyat mahsharda yig'ilgan paytida o'sha ism bilan chaqirilishligi insonning ko'z o'ngida turish kerak. Shuning uchun go'zal ismlarga farzandlarimizni ismlashda e'tibor qaratishimiz kerak. Yana savollardan biri bor edi, bu Mahmud Abdumannon kim deb so'rabdilar. 3-4 ta odamni qo'shib so'rab yubordilar shekilli. Mahmud Abdulmo'min degan bir Hizbut Tahrir jamoasiga da'vat qiladigan bir bola bor, fitna uyasi. Shuni so'rayotgan bo'lsalar, uni shariat nuqtai nazaridan islom ta'limotlarini undan olishlikka noloyiq bo'lgan shaxsiyat, ehtiyot bo'lasizlar. Musulmon ummatining boshiga balo bo'lgan toifalardan biri. 25 yil mobaynida islom ummatining ichida faqat ixtilof, islom ummatining yosh, qaynoq, sof, samimiy yigitlarini qurbon qilgan jamiyat, qurbon qilgan adashgan toifaning namoyandalaridan biri. U boladan shariat nuqtai nazaridan fikrlar, tushunchalarni olishlikka ehtiyoj yo'q. Yaxshi ulamolarimiz bor, ularga bu toifaga islom ummati muhtoj emas. Ular bilan zaharlangan odamning tavbasi ham juda qiyin bo'ladi, orqaga qayta olmay qoladi. Botil tushunchadagi odamlar islom aqidasi tushunchalarini siyosiy qarashlarga qurbon qilgan, xiyonatga qadam bosgan odamlar, ehtiyot bo'lasizlar. Abdulmannon deganda bu o'zgin Abdulmannonni aytyapti shekilli. Ikkinchisi, ya'ni bu kishi Mahmud Abdulmannon deb ikkita odamni hali mix qilib gapirib yuborgan shekilli. Abdulmannon o'zgin degan bola bu bu ham sal o'rtacharoq bola ekan. Chaqirdik, chaqirdik, ko'rishaylik dedik, yo'q, qochib ketishdi. O'zi odatda shunaqa bo'ladi. Noto'g'ri tushunchalarni, noto'g'ri gaplarni klaviaturada yozib tarqatib yuborish oson, lekin yuzma-yuz kelib gaplashasanmi degan paytingizda ancha-munchasi dosh bermaydi. Chunki asl bahslar, haqiqiy ilmiy ma'noda vazni bor inson yuzma-yuz bahsda bilinadi. Uzoqdan turib olib Google'dan poyst qilib tarjima qilib turib o'rtaga tashab, mana men
falonchilarning botil ekanini aniqladim deyish har qanday odamning qo'lidan kelishi mumkin, hozir ayniqsa. Lekin yuzma-yuz bahsga kela olmasligi o'sha qilayotgan ishlari ko'chirmachilikdan iboratligini sezdirib qo'ydi. U odamlardan ham ehtiyot bo'lavurish kerak. Shariat botil tushunchadagi men islom ummatining ichida dinga xizmat qilyapman deganlardan ko'p zarar yetyapti musulmonlarga. Biz o'sha o'zbek zabon musulmonlarimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ta'limotlari, tarjima kitoblari aqida borasida bo'lsin, tasavvuf borasida bo'lsin, fiqh borasida bo'lsin, odob, axloq, ruhiy tarbiya borasida bo'lsin, shu zotning kitoblari bilan kifoyalansak yetadi hozircha. O'qiydigan narsalarimiz, asarlarimiz hammasini mezoni sifatida shu kitoblardan foydalanib borishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi bizga bu joyda savollardan ham gaplashsak bo'ladi. Mirzohid Yo'ldashev degan birodarimiz Domla Hanafiy mazhabida bo'lib, raf'ul yadayn qilib namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Hanafiy mazhabida raf'ul yadayn qilib namoz o'qiladi, faqat takbiru uloda raf'ul yadayn qilinadi. Raf'ul yadayn takbiru uloda bizda Hanafiylarda Allohu akbar quloq barobarida, quloq yumshog'iga bu bosh barmoqlar tegar tegmas barobarda ko'tariladi. Bu raf'ul yadayn shu. Vitr namozida qunut duosidan oldin raf'ul yadayn qilinadi. Hayit namozlarida sanodan keyin raf'ul yadayn, rukudan oldin raf'ul yadayn qilinadi ikkinchi rakatda. Bular bor, lekin bizni Hanafiylarning usuliga ko'ra eng oxirgi rivoyat qilingan hadis namozning eng oxirgi ko'rinishi Abdulloh ibn Mas'ud radiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Abu Hanifa radiyallohu anhu Abdulloh ibn Mas'ud radiyallohu anhu ning eng oxirgi namoz ko'rinishlarini rivoyat qilganlar. Nimaga desa, namoz dastlab boshqacha bo'lgan. Boshqacha degani, ba'zi amallar joiz bo'lgan, ba'zi amallar qo'shilgan, shu asosda oxiri Abdulloh ibn Mas'uddan rivoyat qilganlar va qolganlarini nasx bo'lgan deganlar. Hanafiylarda raf'ul yadayn ikki qo'lni ko'tarish takbiri uloda boshlashda, namozni boshlashda Allohu akbar deymiz, keyingilarida yo'q. Rukudan oldin, rukudan keyin yo'q. Qadadan turganda raf'ul yadaynlar yo'q. Nima uchun? Bizda Hanafiylar ularni nasx bo'lgan deydi. Chunki sahobai jalil Rasulullah sallallohu alayhi vasallamdan eng oxirgi namozlarini ko'rgan zot rivoyat qilyaptilar. Raful yadayinsiz, ya'ni boshida raful yadayin qilyaptilar, keyingilarida yo'q. Shunga ko'ra bizda Hanafiylar bu usulni olishadi va Hanafiy mazhabiga o'zini muqayyad qilgan, Hanafiy mazhabiga ko'ra namoz o'qiyotgan odam namozning boshlashida raful yadayin qiladi, keyingilarida qilmaydi. Qudratullo Alixonov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, iltimos farzandlarim haqqiga duo qiling debdilar. Farzandlar haqqiga duo so'raganlar bizning oramizda, bizning suhbatimizni eshitib turgan zotlar ichida ham duo so'raganlar va duosi ijobat bo'lgan insonlar borligiga aniq ishonamiz. Alloh taolodan shu zotlarning hurmati, shu zotlarning duolariga umid qilgan holda albatta duo qilamiz. Haq subhanahu va taolo farzandlaringizni tavfiqli, hidoyatli qilsin, taqvodorlardan qilsin. O'sha taqvodorlarga peshvo bo'lib yurishingizni sizga ham Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligi uchun
dunyoda sizga rahmat, ota-onangizga rahmat olib beradigan va oxiratda sizlarning boshinglarga izzat tojini kiydiradigan farzandlar bo'lishlarini, Qur'oni Karimga amal qilib, uni yodlab, xatimlarga o'tib, ummatga Qur'onning da'vatchisi bo'lib yetishishlarini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Xo'p, savollarimiz bo'lsa javob gaplashamiz inshaalloh. Xo'p, yana bir kishi botda savol bergan ekanlar, hozir esimga tushdi. Issiq sovuq qildirmoqchiman, yaxshilikka qayoqqa borsam bo'ladi, maslahat bering, debdilar. Savol bergan kishining nomlari esimda yo'q. Umumiy ma'noda bunga javob berib qo'ysak, shariat nuqtai nazaridan issiq sovuq qilishlik degan tushuncha yo'q. Islom shariati kimnidir istish, kimnidir sovutish uchun qilinadigan qandaydir ruqiyalar, qandaydir bir duoxonliklarni targ'ib qilmaydi. Bunaqa narsalar yo'q. Bir inson kimnidir o'ziga isitmoqchi bo'lsa, u bilmaydiki, u unga isigandan keyin boshiga balo bo'ladimi yoki bunga umrining tugashiga sabab bo'ladimi? Bilmaysiz-ku. Bir kishining odamlarda shunday, ko'proq bo'ydoq, hali uylanmagan yoki hali turmushga chiqmagan, shunaqalarda zaif tushunchalarni ichida bo'ladi bunga o'xshagan narsalar. Falonchini yaxshi ko'rib qoladi, shuni isitish kerak. Yaxshilikka isitib olish kerak o'ziga degan tushuncha bo'ladi. Siz bilmaysiz-ki, uni o'zingizga sizga isib qolsa, keyin ertaga boshingizni kuydiradigan balo bo'lsa. Bilmaysiz. Islom shariatida bunga o'xshagan tushunchalarning o'rniga bundan afzal amaliyotlar bor. Birinchisi istixora bor. Istixora bu namoz bo'lib, istixora namozi mashvarat qilgandan keyin ishlarning dunyo sabablariga tegishli tomonlarini amalga oshirgandan keyin Alloh subhanahu va taolodan shu ishning afzalini menga ato qiligin degan ma'noda qilinadigan duoning namozi. Bu namozni o'qish o'sha siz issiq sovuq qilishim kerak degan amaliyotingizdan chandon ustun turadi. Avvalo Allohga yuzlanyapsiz, muvahhid ekanligingizni isbot qilyapsiz, yaxshilik yomonlik Allohning qadarida ekanligiga iymoningizni isbotlayapsiz va yaxshiliklarni o'zingizga jalb qilishlikni so'rayapsiz, yomonliklarni o'zingizdan daf qilishligini so'rayapsiz. Bu namozni o'qigandan keyin ko'pchilik tushida ayon bo'lar ekan, tushida ko'k rangni ko'rsa nima bo'ladi, suvni ko'rsa bunday bo'lar ekan, bu tushida ko'radigan narsalarning hammasi istixora namozining asoslariga dalolat qilmaydi. Istixora yaxshilik talab qilish degani. Bir ishni, bir qizni olmoqchisiz, nima qilasiz? U qizni maslahatini qilasiz, uyini surishtirasiz, kimligini o'rganasiz, zotini o'rganasiz, ota-onasini o'rganasiz, maslahat qilasiz, mahalladan so'raysiz, qo'ni-qo'shnidan so'raysiz. Muhim narsalar bular. Boshidan o'tgan kishi sifatida aytayapman men, muhim narsalar borib so'rash kerak. Yig'lasa ham, siqtasa ham, o'zimni o'ldiraman, men mahallamga bormang, mahallamga borsangiz sizdan meni ajratib olishadi degan yolg'on gaplarga ishonmaslik kerak. Shunaqa afiristlar bor, shunaqa
ayol nomiga nomus hisoblangan xotinlar bor. O'zining bulg'angan nomini kimni orqali kimlardir orqali oqlab olishga harakat qilib, o'zining oilasini bildirmaslik uchun hamma hunar makrni qiladigan ayollar bo'ladi. Maslahat qilasiz, qizlarni olmoqchimisiz bir qizni? Albatta surishtirish kerak ekan. Nima bo'lganda ham? Oilasini o'rganishingiz kerak, hamma yo'qni o'rganib chiqishingiz kerak. Bu maslahat bitti. Yaxshi, yoqyapti, ko'nglingizga yoqyapti, biroz ikkilanyapsiz. Chunki boshqa qiz ham bor, boshqa mahallada ham bor. Nima qilish kerak? Istihora namoz o'qiysiz. 2 rakat o'qiysiz. Istihora namozi maslahatdan keyin qilinadigan narsa. Va istihora o'qib bo'lgandan keyin qalbingizga qaraysiz. Qalbingiz qaysi tomonga moyil bo'lsa, endi tavakkal qilasiz. Tavakkal qilib o'sha amalga harakat qilaverasiz. Chunki endi siz pushaymon bo'lmaysiz qilgan ishingizdan. Nimaga? Agar yaxshilik bo'lsa, qadar sizga beradi. Yomonlik bo'lsa, bu qadarni sizdan Alloh taolo uzoq qiladi. Istihoraning foydasi. Issiq sovuq tushunchalariga ne hojat? Kerak emas. Issiq sovuq qilishlik tushunchalaridan ustun turasiz. Islomda yo'q issiq sovuq tushunchalari. Qandaydir folbinlar, qanday tushunchadagi bir botil odamlarning gaplari ular. O'sha issiq sovuq tushunchalarining orasida jinkashlar ham bor. O'sha jinkashlarni ham faoliyatlaridagi ko'rinish issiq sovuqning biroz madaniy lug'atga almashtirilgan ko'rinishi xolos. Eshitib ko'rdim, gaplashib ko'rdim, ichida 28 ta jin bor ekan, 15 kunda chiqarib beraman, 2000 dollar turadi desa, u haqiqiy issiq sovuqchi shu. Afirist shu, makkor shu. Yana bunga Buxoriyning hadisini dalil qilib keltirsa, juda makkor odam, ehtiyot bo'laverasizlar. Burgaga qarab qaysi jinsdanligini aytib beradigan odamlar shular, ehtiyot bo'lasizlar. Nima keragi bor bunaqa narsalarning? Issiq sovuqni nima keragi bor? Qiladigan ishingizni quroli qo'lingizda turibdi o'zingizni. Ad-du'a husni hisnul muslim deganlar. Duo mu'minning quroli, mu'minning qalqoni. Bu bilan qurollanishimiz kerak. Mu'minning silohi duo. Bu bilan qurollanishimiz kerak. Va aytayapman qaytadan, duo o'sha qilingan duo taqozo qiladigan dunyo sabablari bilan birga bo'lish kerak. Har doim. Har doim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilib Allohu akbar deb jangga kirib ketavermaganlar. Har doim jang maydoniga savut bilan, qalqon bilan, qurol bilan kirganlar. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda vallohu ya'simuka minan nas degan. Alloh sizni odamlardan asraydi degan. Rasulullohni Alloh o'zim asrayman sizni deb turibdi. Rasululloh qalqon bilan, qurol bilan jangga kiryaptilar. Duo qilib meni duo asraydi demayaptilar. Albatta kiryotganda duo qilyaptilar, lekin qalqonni ham kiyyaptilar. Biz mana shu tushunchani o'zimizga olishimiz kerak. Biz ummati Muhammad real tushunadigan realist bo'lishimiz kerak. Dunyo matolarini, dunyo sabablarini qilishimiz kerak va dunyo sabablarining o'zigagina bog'lanmasdan duoni ham qilishimiz kerak. Issiq sovuqqa ne hojat? Jin kirib qoldimikin buni ichiga deb jinkashlarga borishga nima hojat? Folbinga borishga nima hojat? Nima qilasiz e'tiqodingizni xatarga qo'yib? Nima qilasiz e'tiqodingizni qurbonlikka atab? Sizni Robbingiz har qanday maxluqotni yaratgan Rob. Siz eng buyuk zotning bandasisiz. Alloh desangiz ro'baroyingizda labbay deydigan zotni bandasisiz. Bu aqidangizni qurbon qilmang, nima qilasiz folbinga borib? Nima qilasiz issiq sovuqqa bosh urib? Nima qilasiz jinkashga 2000 dollar pul berib? Bu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Haqiqiy qurol qo'limizda ishlatmaymiz. Haqiqiy qurol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ish og'ir bo'lganda namozga
ko'proq murojaat qilardilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eng mushkul kunlarida ham namozda ekanlarini, eng xursandlik daqiqalari ham namozda ekanligini siyratdan o'rganamiz. Biz Allohga qaytishimiz kerak. Qur'oni Karim bizlarga og'ir kunlarni, og'ir mushkulotlarning ro'barosida fafirru ilalloh degan. Allohga qochinglar degan. Allohga qochgan har doim yutadi. Allohga qochgan har doim yutadi. Biz Allohga qochishimiz kerak. Allohga qochish haligi holatda. Dunyo sabablarini qilib qo'yasiz va Allohga qochasiz. Ey Parvardigorim deb duo qilasiz, muvahhid ekanligingizni isbotlaysiz va bo'ladigan qadarda qalbingiz xotirjam bo'ladi. Nimaga istixora qilganman men? Deysiz. Istixoraning natijalarini hayotimizda ko'p ko'rganmiz. Boshimizga balo bo'lib turgan buzuq insonlarni istixora bilan daf bo'lganlarni ko'rganmiz. Istixora bilan umuman biz tanimaydigan odamlar, biz bilmaydigan insonlarni bizning manfaatimizga xizmatchi qildirib qo'yganligini ko'rganmiz. Undan tashqari hojat namozi bor. Hojat namozi 2 rakat o'qiladi. Har kuni ertalab bomdoddan o'qigandan keyin quyosh chiqqandan keyin 2 rakat o'qib, bugungi hojatlarimni ravo qilgin deb ishga keting. Shuni odat qiling. Shaxsan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning o'zlarini aytgan gaplarini eshitganman. Hojat namozidan juda ko'p manfaat ko'rganman deganlar. Hojatini so'rab kelgan odamlarga har doim shu hojat namozida o'qiladigan duoni qilardilar. La ilaha illallohul halimul karim, subhanallohi robbil arshil azim, walhamdulillahi robbil alamin. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Mana bu hojat duosi. Nima keragi bor issiq sovuqqa? O'ylang, nima keragi bor? Tushunchamiz, maqsadlarimiz buyuk bo'lgan sari bizning yutuqlarimiz ham buyuklashib boradi. Tushunchamiz baland bo'lishi kerak. Maqsadlarimiz baland bo'lishi kerak. Haqiqiy zotning o'ziga murojaat qilishimiz kerak. Haqiqiy foili mutlaq, har qanday ishlarning egasi bo'lgan zot Alloh subhanahu va taologa murojaat qilishimiz kerak. Payg'ambarlarning hayotlarida barchasida Allohga bo'lgan qochish zarbul masal sifatida, o'rnak sifatida ko'rinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiganlaridan keyin Allohumma a'inni ala zikrik va shukrik va husni ibadatik derdilar. Seni zikringa, senga shukr qilishlikka menga yordam bergin va senga go'zal ibodat, go'zal bandalik qilishimda o'zing yordam bergin derdilar. Musa alayhi salatu vasallamga o'ta og'ir vaziyat, shahardan hijrat qilib qochib ketgan paytlarida hech kim yo'q joyga borib cho'lda bir daraxtga suyanib o'tirganlarida Robbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir derdilar. Robbi Parvardigoro, albatta men menga nozil qiladigan oz qadar bo'lsa-da yaxshiligingga muhtojman derdilar. Iltijo sabablarining barchasi, dunyoda yordam berish mumkin bo'lgan sabablarning barchasi botil bo'lib yiqilganida Allohga iltijo qilishdan ko'ra go'zal iltijo bormi? Va hatto
butun dunyo sizga yordam beraman deb turgan holatda ham men Robbimdan yordam kutaman deyishdan ko'ra baquvvat iymon bormi? Ibrohim alayhissalotu vassalomni o'tga Namrud katta gulxanga manjalaqqa solib otdi. Uchib ketyaptilar. 1 2 3 4 5 deganda tushadilar olov ichiga. Shu soniyalarda Jibril keldi uchib ketayotganlarida. Gulxanga qarab ketyaptilar, tushmoqchilar gulxanga. Jibril kelib aytdilar: "Ey Ibrohim, ey Xalilulloh, bizdan nima xizmat?" dedilar. Ibrohim alayhissalotu vassalom: "Sizga hojatim yo'q," dedilar. "Meni Robbim ko'rib turibdi," dedilar. "Hasbiyalloh va ni'mal vakil," dedilar. "Alloh menga kifoya qiladi, naqadar go'zal vakil zot mening Robbim," dedilar. Biz mana shu aqidalarni, mana shu tushunchalarni o'zimizda shakllantirganimizda dunyoda naqadar quvvat bizda borligini bilamiz. Naqadar baxtli hayot o'shanda biz kechirishni boshlaymiz. Biz asl bog'lanish kerak bo'lgan Robbimizni esdan chiqargan kunimizdan quvvatimizni yo'qotdik. Baxtimizni yo'qotdik. Kimga bo'lsa, xasga bo'lsa ham osiladigan, cho'kayotgan odam ilonni ham ushlaydigan bo'lib qoldik. U ilon cho'kayotganlarga yordam bermaydi. U xas insonlarni cho'kishlikdan qutqarmaydi. Biz aqidada, e'tiqodda Robbimizga haqiqiy ma'noda bog'lana olishimiz kerak. Payg'ambarlar aytmadimi? Robbi inni mag'lubun fantasir deb. Nusrat Allohdan keladi. Ey Parvardigoro, men mag'lub bo'lib qoldim. Kuchim yetmay qoldi. Menga yordam ber deganida payg'ambarlar. Mana bu tushunchalarni biz shakllantirishimiz kerak. Ha. Allohdan boshqa mehribonimiz yo'q. Allohdan boshqa ko'makdoshimiz yo'q. Allohdan boshqa duoyimizni ijobat qiladigan zot yo'q. Biz Allohga qochishimiz kerak. Issiq sovuq, jin chiqar, folbinga bor, naqadar past tushunchalar, naqadar o'zini dunyosini qurbon qilishlik bu. Bizni aqida qutqaradi, bizni e'tiqod qutqaradi. Mana bu e'tiqodimizni qadrini bilishimiz kerak. Bu e'tiqodimiz uchun dunyoda har qanday narsani fido qila oladigan kuchga ega bo'lishimiz kerak. Shunda biz nusratni ko'ramiz. Shunda biz Alloh subhanahu va taoloning bandalariga beradigan yordamining haqiqatini ko'ramiz. Haqqun alayna nunjil mu'minin. Bizning zimmamizdagi haq deyapti Alloh taolo. Ya'ni tarjimani sodda tilda aytganda men qarzdorman deyapti Alloh taolo. Meni zimmamda, bo'ynimda, men bo'ynimga olaman nunjil mu'minin, mu'minlarga najot berishni deyapti. Biz qaysi sohada najot topmayotgan bo'lsak, iymonimizni tekshirishimiz kerak. Chunki oyat yolg'on gapirmaydi. Biz najot topishimiz mumkin bo'lgan o'rinlarda iymonda tursak, albatta najot topamiz. Oyat aytibdi: "Haqqun alayna nunjil mu'minin." Mu'minlarga najot berish bizning zimmamizda, deyapti Alloh taolo. Mana shu narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Allah. Akrom Muxtorov degan birodarimiz savol beribdilar. Qori aka, oq bo'lgan farzand meros oladimi debdilar. Merosni to'sadigan narsalar kufr, murtadlik to'sadi.
farzand oq bo'lsa, ya'ni otasi bilan o'rtasida muomalasi yomon bo'lib ketgan bo'lsa-da, nasab jihatidan farzand meros olaveradi. Oq bo'lishlik bilan merosdan mahrum qilib bo'lmaydi. Bu degani otaga oq bo'lsa bo'laveradi degani emas. Otaga oq bo'lishlik, ota-onaga oq bo'lishlik gunohi kabiralardan hisoblanadi. Bu og'ir holat. Ota-onaga oq bo'lishlik og'ir ishlardan, bu narsadan ehtiyot bo'lish kerak. Ota-onasi tirik bo'lib turib, ularni keksalik paytida topib, jannatga kira olmadigan bola xor bo'pti deganlar. Ya'ni ota-ona jannatning eshigi hisoblanadi. Ota-onangiz tirik ekan jannatni sotib oling. Oq masalasi, ota-onaning duosini olish masalasi alohida mavzu. Lekin meros mavzusi merosni to'sadigan to'siqlar ichida murtadlik merosni to'sadi. Dindan chiqib ketsa, boshqa dinga o'tib ketsa u merosni olmaydi. Yoki merosxo'rni o'zi o'ldirsa ham meros olmaydi. Masalan, otasini o'zi o'ldirsa meros olmaydi. Xo'p. Yana Iqboljon Bozorov so'rayaptilar, benikoh bola meros oladimi debdilar. Ya'ni nikohsiz tug'ilib qolgan, lekin otasi tayin bo'lsa, otalikka olsa, to'g'ri nikohsiz tug'ildi, nikohsiz zinodan bo'lib qoldi deyishi mumkin. Buni shibha nikoh degan tushunchalar ham bor. Buni istilohi bor o'ziga alohida yarasha. Bu mavzuni chuqurlashtirish o'rganish kerak bo'ladi. Zinodan tug'ildi-yu, lekin otasi bor. Otasi aytyapti, "Meni bolam shu" deyapti. Nasab sobit bo'ladi, falonchining bolasi deyiladi. U o'sha otadan oladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mashhur hadislari bor. Al-valadu lil firosh deganlar. Bola to'shakka nisbat beriladi. Men shu bilan to'shakda yotganman, bu bola meniki deydigan bo'lsa, u bola otaga nisbat beriladi. Endi zinodan tug'ilgan bola meros oladimi degan savolni ikkinchi jihati bor. Zinodan tug'ilgan bolaning otasi tayin bo'lmaydi. Unda savol yana mubham bo'lib qoladi. Kimdan meros oladimi? Ota yo'q, onadan meros oladi. Akasi, ukasi bo'lsa ulardan meros oladi asabaga ko'ra. Lekin otasi yo'q bo'lsa kimdan oladi meros? Savol biroz mavhum. Lekin zinodan tug'ilgan otasi tayin bo'lsa, ota nisbat bersa, meni sulbimdan desa, ona ham tan olsa, bularning o'rtasidagi nasab sobitligi isbot qilinsa, bemalol u o'sha otasidan meros olaveradi. Qadirdonlar, bizda shomga yaqinlashib qoldi. Nechida shom o'qiymiz? Bormi hali? Bo'lmasa oxirgi savolni o'qiymiz birodarlar, keyin shomga tayyorgarlik qilamiz. Zafar Nosirov, haligi yuqoridagi savolning davomi ekan bu, savol beryaptilar. Asrab olingan bolachi meros oladimi debdilar. Asrab olingan bola meros olmaydi. Ya'ni asrab olgan odamlardan meros olmaydi. Chunki nasab emas u. O'sha bola asrab olishlik mavzusini avval suhbat qilganimizda ba'zi mavzularga tegindik, gapirdik, lekin buni batafsil gapirmadik, chunki juda katta mavzu. Asrab olingan bolaning shart sharoitlari bor. Asrab olingan bolani otasini u aqli hushi joyiga kelganda aytib qo'yishlik kerak va balog'atga yetganda mahram nomahram masalalariga amal qilinish kerak. 9 yoshda balog'atga yetsa, 12 yoshda balog'atga yetsa, u qochishi kerak bo'lgan odamlardan qochish kerak. Qiz bola bo'lsa ro'molini o'rash kerak. Mahram nomahram masalasi yuzaga chiqadi va u meros boqib olgan odamlar, uni boqib olgan odamlardan meros olmaydi. Nimaga? Nasab emas.
Nasabı emas, o'shaning uchun ulardan meros olmaydi. Oxirgi savol Abduvohid Saidov degan birodarimiz. Izzat aka degan kishining savoli ekan. Assalomu alaykum hurmatli ustozlar, bir masalada savolim bor edi. Yovvoyi qush bilan xonaki qushni chatishtirsa bo'ladimi? Masalan, kanareyka bilan savani. Bular davomi o'qilmayapti. Alloh. Davomini o'qiy olmadim. Albatta shu nasl olish, hayvonlardan nasl olish, naslni chatishtirish masalalari, ilmiy masalalar, bunga shariat ruxsat beradi, manfaat yuzasidan ruxsat beradi. Bu hachir degan narsa bor, masalan, eshak bilan otdan olinadigan, bizda hachir deydimi, nima deydi bizda? Hachir deydi. Ot bilan eshakdan olinadi. Ba'zan otasi eshak, onasi ot, ba'zan otasi ot, onasi eshak bo'ladi. Shunga o'xshagan holatlarda hachir olinadi, bu manfaat uchun. Manfaat odamlarga foydasi bor. Bu ijozat. Buni fiqhiy istilohlari, fiqhiy qoidalari bor, unga amal qilsa bo'ladi. Albatta kanareykani yovvoyisini madaniylashtirish, madaniyisidan yovvoyidan zot olish, bunga o'xshagan narsalarga ijozat bor. Ruxsat beriladi. Maqsad manfaat hosil bo'lish kerak. Ya'ni manfaat hosil bo'lmaydigan shar'iy nuqtai nazardan harom bo'lgan narsalarda chegara qo'yish kerak. Misol uchun deylik, cho'chqani qo'yga chatishtirish. Joiz ishlardan emas, chunki harom aralashyapti. Shunga o'xshagan narsalarga e'tibor qaratish kerak. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin. Sizlar bilan suhbatlashib boshim osmonga yetdi. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar. Haq subhanahu va taolo dunyoda ilmiy suhbatlarda, oxiratda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarida jam qilishligidan barchalarimizni o'tgan ota-onalarimiz bo'lsa rahmatiga olgan bo'lsin, tiriklarini, umrlarini, farzand zurriyotlarimizni ahli Qur'on, ahli hadis ulamolarga xizmat qiladigan, ulamolarning yo'lidan yuradigan farzandlar bo'lishini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Ahli ayollarimizni tavfiqini ziyoda, hayolarini, ibolarini ziyoda qilsin. Ummatga yaxshi insonlarni tarbiyalab, yetishtirib beradigan ayollar bo'lishini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Talibi ilm birodarlarimizga zehnlarini Xudoy taolo o'zi ochsin, qalblarini ilm sig'diradigan dengiz kabi ilm qabul qiladigan qalblardan bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. O'tgan ulamolarimizni, xossatan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Alloh taolo rahmat qilgan bo'lsin. Ortlaridan qolgan meroslarini sadaqaga joriya bo'lib qiyomatga qadar ummatga xizmatda bo'lishini Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.